salom aziz o'quvchilar ushbu darsda siz ma'lumotlarni taqdim etishning bir necha xil usullari bilan tanishasiz elektron jadvalni yaratib sinovdan o'tkazib ma'lumotlarni takomillashtirib bo'lgach natijalarni taqdim etish ko'zda tutiladi taqdimot natijalar bo'yicha hisobot topshirishga ularni auditoriyaga yetkazib berishga yordam beradi ma'lumotning belgilangan elementlarini bir sahifaga joylashtirishni istasangiz ustun kengligi qator balandligi yoki kataklar o'lchami sozlanadi natijada yorliqlar yozuvlar va formulalar bemalol ko'rinadi matnni bir Ketaki bir necha qatorga joylash va matnni yashirish gorizontal qatordagi joyni tejash maqsadida barcha so'zlarni bitta katakka vertikal joylang ustunni toraytirish uchun a bir va q bir kataklardagi matn bir necha qatorga yozilgan gorizontal yo'nalishda ko'p joy egallaydigan formulalarni namoyish qilish uchun matnni kattaki bir necha qatorga yozish kerak formulalarni ko'rsatish uchun formulasi oynasidan shou formulasi katagi belgilanadi barcha ustun ko'rsatish shart bo'lmasa qayd buyrug'idan foydalaniladi elektron jadvalni takomillashtirish taqdimotni maqsadli auditoriya ehtiyojlariga mos tarzda elektron jadvalingiz uchun takomillashtirish maqsadiga muvofiqdir sonli ma'lumotlarni formatlashga ega kataklarni valyuta turidagi qiymatga ega kataklari formatlashgan elektron jadvalga qarang f g va h ustun ma'lumotlari valyutaga a ustun ma'lumotlari foiz turiga tegishli ularni har bir katakda aks ettirish uchun ustunlarni belgilang va ma'lumotlar turini o'zgaring turli mamlakatlarning turli valyutalari ro'yxatini taklif qiluvchi oynaning ochilishi currency tanlovining natijasi hisoblanadi valyutani o'zbek so'mi sifatida tanlash natijasi quyidagicha bo'ladi hisobot yoki taqdimotda foizli ustunni professional ko'rsatish uchun foiz belgisi o'rnatiladi va kasr qoldiqlari ko'payib ketmaganiga ishonch hosil qilinadi har bir kishi to'lash kerak bo'lgan foiz miqdorini aniqlash uchun to'langan summani umumiy narxga bo'lish formulasidan foydalaniladi natijalarni foizda ifodalash uchun foiz formatlashi qo'llanadi ma'lumotdagi qoldiqlar miqdori increase increased buyruqlari orqali tartibga solinadi shartli formatlashdan foydalanish rangli kodlash tizimdan foydalanib eng kam va eng ko'p to'lov qiladigan odamlarni aniqlashni istasangiz ma'lumotlaringizga nisbatan shartli formatlashni qo'llang bu yerda qizil eng ko'p yashil eng kam miqdorda mablag' to'lovchilarni ifodalaydi sariq rang oraliqdagilarni aks ettiradi shartli formatlash elektron jadvaldagi bir xil qiymatli kataklar to'plamining har birini rang bilan ajratib urg'u berishga xizmat qiladi bu amalda svetofor ranglaridan foydalanish keng tarqalgan bo'lib qizil rang ogohlantirish yoki xavfni yashil rang vaziyat holat qiymat talabga javob berishini anglatadi rang yoki sariq rang qizil va yashil rangdagi qiymatlar oralig'idagi taxminiy nuqtani ifodalaydi o'qituvchilar shartli formatlashni baholar uchun qo'llaydi va o'quvchilarning o'zlashtirish darajasini kuzatib boradi o'quvchining bahosi qizil rangga bo'yalsa demak u belgilangan darajadan pastlagan yashil baholi o'quvchi belgilangan darajada Olov rang yoki sariq katakdagi baholar pastlash va yuqorilash oralig'idagi o'zlashtirish darajasini ifodalaydi xulosa qilib aytadigan bo'lsak siz bu modulda quyidagilarni o'rgandingiz ya'ni elektron jadval modellari hayotiy masalalarni yechish uchun formula va funksiyalardan foydalanadi ma'lumotlar modelining samarali ishlashi normal xato va kritik ma'lumotlar yordamida tekshiriladi What if tahlil uskunasi elektron jadvallarni tekshirishning muqobil usuli elektron jadval modellaridagi ma'lumotlarni bir yoki bir necha mezonlar asosida qidirish mumkin wildcards qidirish usuli sezilarli darajada soddalashtirishga yordam beradi ma'lumotlarni o'sish yoki kamayish tartibida saralash mumkin elektron jadval modellarining natijalari sahifa holati shartli formatlash hamda rang sozlamalari yordamida aniq va tushunarli taqdim etiladi sizcha berilgan ma'lumotlar va bilimlarni qay darajada egalladingiz o'zingizni bilimlaringizni sarhisob qilib ko'ring qaysi tushunchalarda oqsayotgan bo'lsangiz o'sha ma'lumotlarni qayta o'qib amaliy mashg'ulotlar o'tkazish asosida mustahkamlang aytishadiku kerakli toshning og'iri yo'q deb aziz o'quvchilar ushbu modulda siz ma'lumotlar tahliliga tegishli bo'lgan bilim va ko'nikmalarga ega bo'lding o'zlashtirgan bilim va ko'nikmalaringizni qo'llab va rivojlantirishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat